Sahaba-i kiramlar orqali mana dini islom tarqalgan bo'lsa, ayollarni ham muhim o'rni borligi. Albatta, buni eshitgan, ko'rgan ayollarimizda yanada shijoat, g'ayrat ortsa ne ajab. Boisi payg'ambar alayhissalomning nubuvvatlariga, payg'ambarliklariga birinchi bo'lib iymon keltirgan inson ayol bo'ladi. Hadicha esa Hadicha radhiyallohu ta'ala anha bo'ladilar. Qur'oni Karimga eng mohir sahoba ayol Oyisha Siddiqa, qoriya bo'lgan ekan. Faqiha, olima. Sahobalarning hammalari sahoba kirom va ular ulug' zotlar, ammo lekin ularning ichida 149 talari fatvo berishlikka alohida ajralib turishar ekan. 149 sahoba. Shayx Zulfiqor Ahmad Naqshbandi shu haqda gapirib aytadilarki, shu 149 tani ichidan ham, ya'ni umumiy sahobalar ichidan 149 ta sahoba fatvo berishlikka xos bo'lsa, xoslarning ichidan yana xos sahobalar bor, 14 sahoba. Fatvoga eng haqli sahoba ikromlardan hisoblanishadi. Tamomi erkagi ayol, yoshi keksa sahobalar ichida. Shularning ichidan 14 talari eng buyuklari bo'lib, shu 14 tani ichiga ham ayol kishi bo'lsalarda Oyisha Siddiqa bor ekanlar shularning ichida. Qur'oni Karimga mohirliklari, faqihaliklarini alohida tilga olishlik mumkin. Farosat va fatonatlar, ya'ni payg'ambar alayhisalovatu vasallamni ayollari bo'lishlik juda ham katta baxt. Shunga munosiblik borligini ham alohida e'tirof etilyapti. Negaki Oyisha Siddiqaga bir kuni payg'ambar alayhisalovatu vasallam boshqacha bir erkalov bilan: "Ey Oyisha, siz menga xurmoga sariyoq qo'shilganidan hozirlangan taomdan ham suyukliroqsiz" desalar, Oyisha Siddiqa onamiz radhiyallohu ta'ala anha payg'ambar alayhisalotu vasallamga javob tariqasida: "Siz menga yo Rasululloh sariyoq qo'shilgan asaldan ham suyukliroqsiz" degan ekan. Ya'ni payg'ambar alayhisalovatu vasallam bir go'zal ifoda o'xshatuv bilan bayon etsalar, undan mukammalroq javobni Oyisha Siddiqa qaytaryaptilar. Payg'ambar alayhisalovatu vasallam erkalab nima deb qo'ydilar? "Sizning javobingiz menikidan mukammalroq bo'ldi" dedilar. Sahoba ikromlarda demak mana shunaqangi zakovat bo'lgan, farosat bo'lgan, ilmu idrok, matonat, ildamlik va qaysidir ma'noda martaba deb aytadigan bo'lsak, o'sha martabaga, ya'ni payg'ambar alayhisolatu vasallam eng suyukli ayollari bo'lishlik martabasi. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu ning qizlar, demak radhiyallohu anhu ning qizlari bo'lishligi bilan birga payg'ambar alayhisolatu vasallam hujra-i saodat, o'sha joyning sohibi bo'lishliklari, sohibasi bo'lishliklari o'zlari nisbat olib etsak, hammasiga yoki bo'lmasa payg'ambar alayhisalomni yuqorida aytganimizdek erkalovlariga ham munosib bo'lishliklari, demak haqiqatda Alloh taolo u zotni boshqacha bir atiya, inom bilan sinab qo'yganligi, boshqacharoq aytsak siylab qo'yganligini nishonasi bo'ladi. Hamma sahobalarni agar o'rganiladigan bo'lsa faqat yaxshilik topiladi. Xulosa nima? Xulosa islomni bilmaganlar islom haqida noo'rin gaplar gapirishadida. Islomda ayollar toptiradi deyishadi. Hozir siz bilan mening kichik suhbatimiz ichidagi holatga qaraydigan bo'lsak, islom olami payg'ambar alayhissalomga iymon keltirgan hamma sahobalar ular ulug'vor insonlar. Ammo lekin iymon keltirishi bobida hammadan o'zib ketgan zot Hadisha roziyallohu anha. Ayol kishi bo'lishliklariga qaramasdan tamomi ummat sahoba ikromlarining ichida kuchli 14 talik fatvo beradigan sahobalar ichida ayol sahoba borligi nihoyatda ayollarning o'rni, maqomi, martabasi, fatonati, zakovati balandligidan darakdir. O'sha zotlar qatori ayollarimiz bo'lsin, o'sha zotlar qatori qizlarimizni tarbiyalaylik. O'sha zotlar qatori oxiratda saflarida bosh ko'tarishni Alloh taolo ularga nasib aylasin.